Assalomu alaykum qadrdonlar. Jamoamizning ish jarayonlari bilan hozir sizlarni bir ko'rsatib o'taman. Xo'p, bizda ijod avjida. Hozir bitta xudo ishlarni o'tamiz. Undan oldin mana buni ko'rsatishim kerak. Havo juda ham ajoyib bo'lyapti. Ko'chada yomg'ir, Toshkent havosi nihoyat tozalandi. Xo'p, Umidjon, hormang endi. Ijodlar yaxshi ketyaptimi? Umidjonda uchastkamizning 3D'si bu loyihamiz xudo xohlasa tayyor bo'lib qoldi hisob. Hop, Hojiakbar hormang. Salom. Planirovkani ko'rsatasiz. Bu loyihamiz xudo xohlasa Qibraga qilinyapti. Jarayonda. Azizbek. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Xo'p, kichkinagina so'tibga xudo xohlasa ajoyib planirovka. Ozgina o'zaro ko'rsatasiz. Mana. Buni ham fasadlar bitganda xudo xohlasa ko'rsatib boramiz. Tak, Islombek. Alaykum assalom. Qanday ketyapti ijodlar? Islombekda bir xonali kvartirani xudo xohlasa interyer dizaynlari ketyapti. Juda ham razmerlari kichkina. Bu renderlari bitgandan keyin xudo xohlasa ko'rsatib boramiz. Tak, Otabek, hormang. Alaykum assalom. Qanday ketyapti? Sal uzoqlashtirib ko'rsatamiz. Bu bir qavatli uchastkamizda chizmalari xudo xohlasa deyarli tayyor bo'lib qoldi. Yaxshi, charchamang. Sanjarbek, hormang. Xo'p, Sanjarbekda interyer ketyapti. Bu Surxondaryoga qilyapti interyerimiz mana bu yerda. Planirovkasi. Bu yerda 3D'lari boshlandi xudo xohlasa. Planirovkasini deyarli tasdiqlab bo'ldik. Interyeri, eksteryerlari bilan xudo xohlasa qilinyapti. Xo'p, keyingi loyihamiz Qirg'izistonga xudo xohlasa loyihamiz. Qanday yaxshi ketyaptimi ijodlar? Bu yerda bitta loyihamizni Qirg'izistonga moslashtirib beramiz. Juda ham yoqdi. Bitta loyihamiz moslashtirib beramiz xudo xohlasa. Xo'p, Shehra hormang. Yaxshi ketyaptimi ijodlar? Xo'p, bu yerda bir qavatli uchastkani 3D ko'rinishi yasanyapti. Mana planirovkasini ham ko'rsatingiz. Planirovkasini chiroyli qilib hali obzor qilib beramiz har bitta loyihamizni. Mana shunaqa gaplar. Nigora ismim-chekimiz bizda. Nigora qanday ketyapti ijodlar? Charchamanglar. Xullas, shunaqa gaplar. Xo'p, toza havoda yomg'ir yog'ayotgan bir paytda shunaqa ijod qilishga nima yetsin? Xudo xohlasa loyihalaringizni bizning jamoaga ishonib topshirsangiz, maza qilib mana shunaqa yaxshi kayfiyatda bizning jamoa ijod qilib beradi loyihangizni. Bizning jamoada har bitta shogirdlarimiz o'zimiz tayyorlaganmiz kuchli komanda yig'ilgan xudo xohlasa. Loyihalar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.